Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilarimiz, bizni do'stlarimiz. Biz hozir Profmed Servis yurak markazi klinikasidamiz. Bu yerni bizni studiyamizdan. Bugun bizda juda katta, bu kunlarda juda yaxshi xabarlar bor. Sizlar bilan biz buni poylashmoqchi edik. Bizga Amerikadan, Amerika Qo'shma Shtatlaridan Sasha Krayev, kardioxirurg, juda tajribali kardioxirurg bizga tashrif buyurganlar. O'ng tarafingizda Muslim Husniddinovich Mustayev. Bular bizni o'zbek bo'lmasaga qarab, bular Великобританияда, Londonda yashaydilar, ishlaydilar. Ular Britaniyaning eng katta kardioxirurgiya markazida olib boryaptilar. Bu yoqda Rahim Erkinovich, endi bular juda yaxshi taniysizlar bularni. Bizani eng asosiy anesteziolog reanimatologimiz yurak markazining va men Islom Sharipov, kardioxirurg yurak markazidan. Hozir qisqacha o'zimiz yana ozgina ma'lumot olsak o'zimizni mehmonlarimizdan. Assalomu alaykum. Mani ismim Muslim Mustayev. Man O'zbekistonda ta'lim olganman. 2000-yilda Toshmini tugatib, keyin magistratura, keyin kardioxirurgiyaga treningga kirib, грудная xirurgiya markazida Vohidov markazi. Vohidov markazida ta'lim olib, keyin PhD diplomini olib, keyin xorijga chiqib ketgan edim. Har xil, turli xil mamlakatlarda ishlardim kardioxirurgiya sohasida: Avstraliya, Hindiston, Великобритания, Buyuk Britaniyada. Hozir oxirgi 10 yil ichida faoliyat olib boryapman. Asosan kardioxirurgiyani aortal ham aorta koronar shuntlash operatsiyalarini bajarib, o'zimni portfolio deganda o'zimni mustaqil operatsiya soni 1000ga kelib qolgan hamda assistensiya soniga kelganda 3000ta assistensiya kompleks murakkab operatsiyalarda hamda yurak hamda o'pka o'tkazish operatsiyalarida assistensiya qilib kelganman. Спасибо большое. Меня зовут доктор Александр Краев. Я приехал навестить моих друзей здесь, в Узбекистане, но я вырос и работаю как хирург 13 лет в штате Монтана, в большом госпитале, называется Billings Clinic. Mening ismim Islom Sharipov. Men 26 yildan beri kardioxirurgiya sohasidaman. Endi ko'pchilik endi bilsa kerak, yurak markazida hozir faoliyatimni yurg'izib kelyapman. Bizlar ham Islom Mamatxon shu birga necha yillardan beri mana shu Muslim Mustayevich birga hammamiz o'qiganmiz. Vosif Vohidov klinikasi bitirganimizdan keyin butun dunyoni aylanib kelib, mana hozir O'zbekistonda shu yangi ishlarni, yangi standartlarni qo'llamoqchimiz. Anesteziolog reanimatolog, kardioanesteziolog, kardioreanimatolog, chetda davlatlarda ishlab kelganmiz. Endi mana ko'p bizni sahifalarga ahamiyat bersangiz, ko'p minimal invaziv kardioxirurgiyadan bahs etib kelamiz. Bu oxirgi dunyodagi trendlardan bittasi desak bo'ladi. Ya'ni shu yo'nalishda rivojlanib kelyapti hozirgi fan va texnika kardioxirurgiya deydigan bo'lsak. Shu borada biz yurak markazida ham juda katta, nima deymiz, активность bizda bor. Shu sohada juda katta qiziqish va bu juda katta bunda faoliyat bor. Va biz uchun dunyoda kim shu sohada shu bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, bu bizlar uchun juda qiziq va birinchi, nima deydi, birinchi очередь biz shu sohada ishlaydigan odamlarni O'zbekistonga olib kelib, ular bilan tajriba almashish deb o'zimizga maqsad qo'yganmiz va dunyodagi mana shu eng katta know howlarni birinchi bo'lib O'zbekistonga olib kirib, klinik amaliyotga, nima deymiz, kiritish, bu bizni asosiy maqsadimiz. Yurak markazidagi ham bizni hozirgi главный filosofiyamiz mana shu. Shu nuqtai nazardan kelib chiqqanda bizni qadrli mehmonlarimizni chet eldan, ya'ni bular bittasi Amerika Qo'shma Shtatlari, bittalari Buyuk Britaniyadan, bular ham kardioxirurgiya sohasi juda oldinga ketgan, juda rivojlangan mamlakat hisoblanadi va biz uchun bu mana shu tajribalari juda qiziq edi. Birgalikda почти mana bir hafta bo'ldik birga, почти неделю целую здесь мы, да, Да, вместе, почти 3 недели. Да. С вами неделю. Да, Да. оперировали. И operatsiya vaqtlarida mana yangi mana shu bu narsa faqat shu amaliyot bajarilayotganda bu narsalarni ko'rsa, bu kitobda yozilmaydi. Статья larda bunaqa narsalar bo'lmaydi. Bu faqat bir odam, bir mutaxassisdan ikkinchi mutaxassisga o'tishi mumkin bo'lgan, faqat shu amaliyot davrida bo'ladigan, o'tishi mumkin bo'lgan informatsiya bo'ladi. Bularni surgical tricks, tips deymiz. Mana shu narsalarni o'rganish uchun biz mana shu ikkita katta mutaxassisni O'zbekistonga Taklif. Taklif qilgandik. Mana shu bir hafta ichida, amaliyot ichida mana Muslim Husniddinov bilan oyoqdagi, mana biz aorta koronar shuntlash amaliyoti deymiz. Oyoqdan tomirlarni yurakka ko'chirish amaliyotlari. Ana shu katta kesishni o'rniga kichkina kichkina kesib, juda minimal travma bilan va juda kichkina kesish orqali shu tomirlarni chiqazish uslubini bizni klinikamizga nima qildik, kiritdik, praktikamizga kiritdik. Bu juda biz uchun nima deydi, bir quvonarli bir hodisa bo'ldi. Mana bu juda bu uchun bu yana bir bitta tepaga qadam, bosqich. Sasha Krayev bizlarga o'sha bular ham juda shu o'zini markazida endoskopik, ya'ni video torakoskop, kichkina televizor orqali operatsiya qilish usullarini bilan shug'ullanadi. Ularni markazida robot orqali yurakda amaliyot qilish Yo'q. yo'llari ham bor. Shuning uchun shu yo'llarda biz bizning markazda mana shu kichkina qovurg'a orasiga kichkina kesish, эндоскопический operatsiyalar deymiz. Shunaqa operatsiyalar bilan o'tkazish texnikalarida ancha bir-birimizdan tajriba almashib oldik. Mana bugun endi biz uchun afsuski oxirgi kun bu, mana shu hozirgi missiya, mana hozir planlar qilib o'tiribmiz kelajak uchun. Keyingi qachon, keyingi yana bir marta mana shunday yana ham kengroq bir состав da deymiz, O'zbekistonda uchrashib, yana ham bir yangi katta proyektlarni boshlaymiz deb rejalashtirib o'tirgandik. Вопрос такой: в последние годы, ну, и в мире, и в том числе в Узбекистане отмечается увеличение числа заболеваний, сердечных заболеваний, сердечно-сосудистых заболеваний. С чем вы связываете, по вашему мнению, какая ситуация у вас в стране? И с чем это связано, и какие вы, как бы, какие меры принимаются для того, чтобы это как бы снизить? Вот такой вопрос. Много разных факторов. Первый фактор то, что люди живут дольше. Здравоохранение лучше, люди живут дольше, поэтому больше времени развивать проблемы. Второй фактор – людей больше. Как раз сейчас поколение, которое родилось после Второй мировой войны, сейчас как раз подходит к возрасту, когда проблемы сердца. Это много это людей, много поколений. Третье, пациенты и доктора стали лучше, и они знают, какие проблемы, как их чувствовать, как их смотреть, то, что они приходят к доктору раньше, и проблемы находятся раньше, и лечение больше у нас есть, так что получается больше пациентов. Мгм. Muslim Husnovich? Man o'sha aytib o'tganlar omillaridan biri, ha, aholimiz, ayniqsa Yevropa mamlakatlarida qariyib boryapti. O'shaning uchun ko'p yurak patologiyalari rivojlanmoqda hamda diagnostika usullari judayam yaxshi rivojlanmoqda. Bu masalan, yurak kasalliklari Yevropa mamlakatlarida birinchi o'rinda turibdi. Bu mortality degani o'sha hamma o'lim sabablaridan birinchi bo'lib turibdi. O'shaning uchun diagnostika ayniqsa ahamiyatga ega hamda ayniqsa внимание nima degani? Ko'p Diqqat. ko'p diqqat jalb tortmoqda. Shulardan albatta Yevropa mamlakatlarida hamda bu O'zbekiston, Markaziy Osiyoga ham yetib kelyapti. Shu omillar hamda shu. Jarayonda. Turmush tarzimiz o'zgargan a, hozirgi vaqtda. Hamma narsa bor, обилие deymiz, доступ bor, ovqat ko'p, ko'p yeyishlik, shu sog'lom turmush tarzini ko'p qo'llanilmayotgani ham bizni o'zimizda, o'zbeklarda mahalliy anaqani oladigan bo'lsak, yurak kasalliklarining ko'payishiga olib kelyapti. Odamlar o'ziga e'tibor qilmaydi, faqat ish, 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 stress ha, katta stress bo'lishi ham yurakka ta'sir qiladi. Kam uyqu, internet, keyin ishda katta нагрузка lar olish, keyin hayot tezlashyaptida, hozir hayot jadallashyapti, har kuni informatsiya oladi odam. O'sha narsalarni ko'paygani ham mana shu butun dunyoda, nafaqat O'zbekistonda, bu narsa уже butun dunyoda ham yurak kasalliklari birinchi o'ringa chiqayotganiga olib keladi deb o'ylayman. Да, в Узбекистане тоже мы тоже можем учитывать, обратить внимание, что да, генетика, к сожалению, да, мы ее изменить не можем, но есть много факторов, которые как бы иногда способствуют проявлению генов, иногда они не способствуют, но как модифицировать. Да, но у нас отмечается последние годы стремительное как бы увеличение, ну, усиление экономики, люди больше зарабатывают, имеют возможности больше потреблять продуктов. Ну и плюс современные продукты, они тоже действительно очень, это как мы называем, ultrafast процесс, да, то есть очень много в них процент переработанной пищи, полуфабрикатов. И вот этот атрибут, да, современной цивилизации, что все меньше и меньше натуральных продуктов, все больше и больше переработанных продуктов, и, к сожалению, они очень вредно влияют, да, для нынешнего поколения, нашего населения. И самый главный фактор – это невероятно динамичная жизнь, стрессы, недосыпы, стресс и плюс малоподвижный образ жизни. К сожалению, пока у нас культуры активного как бы образа жизни, да, еще не утвердилась. Мы начали очень много потреблять, но пока что как бы культура здорового образа жизни, спортивного образа жизни, да, этого пока еще не успевает. Поэтому у нас вот растет число людей с избыточным весом, с сахарным диабетом, ну и сопутствующими метаболическими синдромами, и, естественно, и сердечно-сосудистыми заболеваниями, к сожалению. Такой просто ну, такой вопрос тоже интересует наше население, да, вот когда вот человек с сердечным заболеванием обращается в клинику, когда у него показания к просто лечению таблетками, да, медикаментозной терапии, когда там другие методы, стенты или операцию надо делать, да, вот так коротко. И как это вот организовано у вас, как организовано это в Британии и как это у нас, мы потом расскажем в Узбекистане. Ладно, начинается с того, что это проблема более хроническая или проблема более Острая. Острая. А если острая проблема, в основном люди идут прямо в госпиталь. И система госпиталей, где входишь и делают анализы, и сразу в госпиталь, и если что надо делать, то сразу делается. Но если проблема более хроническая, тогда идешь сначала к терапевту, он делает анализы, тесты. Если сердце, посылает к кардиологу, кардиологу делает больше тестов, анализов. И если находят проблему анатомическую, проблему, то, что блокада артерий или плохой клапан, тогда уже посылает хирургу или кардиологу, который делает все стентами такими еще. Judayam o'rinli savol, chunki Buyuk Britaniyaga kelganimizda hamma bemorlar National Health Service, bu национальная система здравоохранения tariqasida davo olishadi. U degani bu davlat butunlay ta'minlab beradi, ammo lekin hammaga ham byudjet, moddiy страховка deymiz, insurance hammaga yetib qolmasligi mumkin. O'shaning uchun NHS, National Health Service prioritizatsiya qilmoqda. Bu degani preventive medicine, profilaktik meditsinaga qarab qadam qo'yadi hamda kasallikni oldini olish uchun. Bu bir. Ikkinchi tomoni, qachon jarrohlikka bemor tavsiya qilinadi? Bu judayam Bir paytlar judayam murakkab savol bo'lib qoladi, chunki hattoki boshlang'ich darajada ham xirurgik kasallik bo'lib bilan ham hali boshlang'ich stadiyalarda dori bilan davolasa bo'ladi. Ammo lekin bizani guidelineslarimizga ko'ra biz ish tutamiz. Masalan, klapan, yurak klapanlari shikastlangan bo'lsa, ularni ma'lum bir miqdorda shikastlanishi kuzatilishi kerak и ularga tavsiya qilamiz. Undan tashqari, masalan, yurakdagi og'riqlar, angina deymiz, bu stenokardiya. Stenokardiya. Bizada, masalan, hammaga ham biz shundoq birdaniga operatsiya tavsiya qilmaymiz. Bizani ishlayotgan guidelineslarimiz bor, o'sha guidelineslarga qarab biz tavsiya qilamiz, kimga operatsiya, kimga stent, kimga davolanish. Yurak ishemik kasalligi, ишемическая болезнь сердца. Bu yerda asosiy nima deymiz, qaror qabul qilinadigan yo'llardan bittasi, usullarni bittasi asos bu koronarografiya. Золотой стандарт deymiz. Yuragini qon tomirlarini o'rganib chiqiladi. Ana shu o'zgarishga qarab, joylashishiga qarab, tarqalishiga qarab, qancha ko'p, qancha, shunisiga qarab uchta yo'l ochiladi koronarografiyadan keyin. Bittasi bu dori darmon bilan davolaymiz, medikamentoz terapiya deymiz. Ikkinchisi bu stent qo'yish, uchinchisi bu xirurgik ochiq amaliyot, yangi yurakka qon ko'chirish operatsiyasi. Bu hammasi, mana Muslim Husinovich aytgandek, guidelineslar bor. Asosan bu bular Северный Amerikadan, Yevropadan chiqqan guidelineslar. Bu dunyo как бы baza hisoblanadi. Shuni asosida ko'p markazlar, davlatlar ham hattoki o'zini faoliyatini yurgizadi. Shu guidelines, ya'ni asosida bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, bu dori darmon, bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, bunga stent tavsiya etiladi, bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, operatsiya qilish kerak deb chiqib keladi. Va buni hammasini tagida heart team deymiz. Heart team deganda yurak jamoasi. U yerda faqat shu bitta xirurgni o'zi hammasini hal qilmaydi. U yerda xirurg bor, kardiolog bor, terapevt bor, intervension kardiolog deymiz, stent qo'yadigan angioxirurg bor. Shular jamoaviy bitta konsilium qilib, har qaysi holatda, har qaysi bemorni individual holatiga kelib chiqib, shunga qarab anaqa qilib aytiladi. Nima deydi, bir tavsiya beriladi. Guidelineslarga qaraydigan bo'lsak, вообще European Society Cardiology O'rta Osiyo territoriyasi qizil rangda, qip qizil rangda, значит, у нас kasalliklar eng ko'p tarqalgan O'zbekistonda. Guidelineslar asosida ishlab, baribir, xudo xohlasa, o'ylaymanki, keyinchalik o'zimizni o'sha guidelineslar asosida o'zimizni milliy protokollar milliy deymiz. guidelineslar yaratishimiz kerak, chunki bizda kasalliklar ko'proq uchraydi. Hozir yosh yigitlarda yurak kasalliklari juda ko'p uchrayapti. Boyagi energetiklar va hayot tarzi, turmush tarzi. Shuning uchun Amerikada, Angliyada koronarografiya qilinmaydigan joyda bizda, Islom Mamatxonovich aytgandek, koronarografiyaga ko'ra ko'proq, tezroq qildiramiz, chunki bu patsientlarda haqiqatdan oddiy yuribdi, guidelines bo'yicha uncha tortmayapti, lekin bir ikkita simptomlari bor, koronarografiya qilamiz, сразу kasallik kelib chiqadi. Shuning uchun biz более agressivroq bo'lamiz. Shuning uchun nega unday qiladi desa, u bekorga emas. Man aytib o'tishim mumkin qisman, negaki masalan, Yevropa, Amerika mamlakatlarida diagnostika haddan tashqari yaxshi. Odamlar judayam erta murojaat qilishadi, mutaxassisga borishadi, ularni doktorga ko'rinishim kerak degan hol keladi, holiga fikr keladi, ular murojaat qiladi, chunki ular bilishadi, ularni man o'sha diagnostika bo'lmagan kasallik bilan yurib, uzoq yurib bo'lgan bo'lsam, ertaga indin mana infarkt bo'lib qolishi mumkin, man uni oldini olgani yaxshi deb o'sha odamlar, aholi bilib turadi shu narsani. Shuning uchun Amerika, Yevropa mamlakatlarida judayam diagnostika oldindan ketgan, oldindan borib olgan hamda o'shani coverage deymiz, покрытие diagnostika judayam keng. Man shuni deb bilaman, bitta judayam muhim omil. Саша, тут вопрос был такой, чем отличается, да, вот эта диагностика в наших странах и в ваших странах, за счет чего, как бы, ну, очень много иногда видим тяжелые случаи, иногда видим как бы очень молодых пациентов. За счет чего это, ваше мнение? Я думаю, ну, в Америке, конечно, технология немного повыше. То, что у нас есть и разные рентгены, разные ультразвуки, которые дают картину в три дименсиях. Так что поставить диагноз легче. Я думаю, в основном из-за этого. Лечение здесь, в Узбекистане, очень хорошее, но здесь диагностики надо еще нам Tibbiy savodxonlik asosiy muammo shundaki, ya'ni odam operatsiyaga deb to'satdan kelib qolmaydi. Operatsiyaga yetib, hozir biz aorta koronar shuntlash bajarayotgan bemorlarimizni tagidagi o'sha ateroskleroz deymiz, tagidagi kasallik kamida 10-15 yil avval boshlangan bo'ladi. 10-15 yildan, kamida 10-15 yildan beri rivojlanib kelayotgan muammo. Какой-то birinchi скрытый simptomlari bo'ladi, малозаметный simptomlar bo'ladi. Faqat uni jiddiy, man bu professional doktor surishtirib qilganda chiqib qolishi mumkin yoki контрольный чекап deymiz, проверка ЭКГ yoki ultrazvuk, boshqa обследование qilayotganlarda chiqib kelishi mumkin bu narsa. Lekin odam shu vaqtida doktorga bir marta ham bormagan. Ko'p holda eshitamiz, mana man deydi, 70 yoshga kirdim, bir marta ham doktorga bormaganman hayotim ichida, boshqa qilib, man nima, manga kelib to'satdan manga operatsiya deyapsizlar deydi. Ha, 70 yildan beri, o'sha kamida 50 yildan beri kasallik rivojlanib kelgan, sekin sekin ateroskleroz rivojlangan, o'sha kelgan, bekordan bekorga hozirda operatsiya holatiga kelib qolmaydi. Mana Muslim Husaynich ham aytgandek, odamlar agar, masalan, hozir 40 yoshdan keyin hamma har 6 oy чекап o'tish kerak deymiz. Hozir endi bizni hayotimiz, turmush tarzini oladigan bo'lsak, уже 30 yoshdan keyin bu narsani уже boshlash kerak. Чекап deymiz, kamida yiliga 2 marta kardiolog, stomatolog, urolog, anaqalardan, mutaxassislardan o'tib turish kerak. Ham проверка lar ana shu paytda shu narsa chiqib keladi. Agar kasallik endi boshlanayotgan davrda tuta bilsak, buni operatsiyagacha yetkazmasdan, balkim o'sha turmush tarzini o'zgartirib, tabletka, o'sha nima deydi, лечения lar qilib, boshqa qilib, o'shani imkon boricha operatsiyaga yetkazmaydigan bir holatga balkim olib kelish mumkindir. Но bunaqa qilib kelib turgan davrda endi уже operatsiya ko'rsatma bo'lsa, bu yagona faqat hayotni saqlab qoladigan usul bo'lib, ko'p holda bizda shunaqa bo'ladi. Mana ham juda bir qiziq savol bor. Mana aytaylik, standart operatsiyada aorta koronar shuntlash amaliyotini oldik, Rahim Yotkinch. Eng yosh patsient necha yoshda АКШ amaliyot qildinglar? Самый молодой пациент, которому выполнили аортокоронарное шунтирование. Возраст. Который я делал? Да. Ну, вообще вы видели в своей практике. Для меня, наверное, 36. 36. Muslim Husaynich? O'tgan hafta 35 yashar Osiyoda hindistonlik fuqarosini Angliyada, Buyuk Britaniyada biz 35. 35 yashar operatsiya qilganman. Bizda 28 yosh bemorni operatsiya qilganmiz. Endi genetik muammolari ham bo'lgan, lekin уже shu 28 yoshda уже ожирение bor edi, метаболический синдром, сахарный диабет и плюс biza yana to'rtta shunt tikkanmiz. Shunaqa 28 лет был наш самый молодой пациент, кому мы выполнили по поводу многососудистого поражения с ожирением, с метаболическим синдромом, сахарным диабетом выполнили. Вот самый наш молодой пациент. Bu yana ham bir marta bizni mana shu muammoni juda, nima deydi, dolzarbligini ko'rsatadi va bu narsaga shu eng kichkina yoshdan, nima deydi, shu hayot tarzimizni o'zgartirib, более активный roq bo'lib, sport bilan shug'ullanib, o'zini ovqatiga, dietasiga qarab yuradigan bo'lsak, ancha, manimcha, kasalliklarni kech chiqib keladigan qilib qilsak bo'ladi. Endi bizda ko'p boyagi aytganimizdek, siz aytgandek, odamlarni более aktiv hayoti va internetda bo'layotgan doktorlarni harakati ham u xalqqa bir yordam berishda, o'sha informatsiyani beramiz biz, u faqat shu o'zimizni ko'rsatish uchun emas, yo'q, shu qancha patsientlar yaxshi bo'lsa, xalqimiz, nima desam, ko'proq umr ko'rsa, biz xursand bo'lamiz, chunki ko'pchilik o'ziga qaramaydi bizni. Mana shu masalada biz sal orqadamiz. Doktor Muslim aytgan gaplari to'g'ri. Islom Mamatxonovich tasdiq. Вопрос такой, ну, то, что вот нас интересует, в чем как бы преимущество мини-инвазивных операций, В чем разница? Разница Минимально инвазивной от обычной. Обычной? И, допустим, вот вы здесь в Узбекистане уже, ну, 3 недели, да, уже находитесь. Муслим Худинович здесь родился, вырос. Нужно ли сейчас для этого выезжать за границу, для получения таких операций? Вот. Это не надо, здесь же хорошие хирурги, прекрасные. И самое главное то, что минимальная мини-инвазивная операция, то, что травмы и стресса для тела меньше. Я как говорю пациентам: вы хотели, чтобы вам ножом столько разрезали или столько? И столько влиться быстрее. И поэтому чем меньше дырки, чем меньше разрезы, тем легче больному реабилитация и все можно делать раньше, и восстанавливаешься быстрее, и поэтому это большое преимущество. И уже в Узбекистане вы делаете и в прекрасном уровне, даже Ну, во многих центрах, да, у нас есть мини-инвазивные программы. И это прогресс идет это по уже всему миру, потому что пациентам это помогает очень хорошо. Да. O'zi keyingi yillarda judayam ko'p bahs ketyapti, nima minimal invaziv aslida, nima u, kichkina kesimmi yoki yurak, o'pka apparatini ishlatmaslik. Hozirgi fikr minimal yondashish deymiz, minimal kesim orqali yurak, o'pka mashinani ham ishlatilmagan holda bu asli minimal invaziv hisoblanadi. Ammo lekin minimal yondashish deydigan bo'lsak, biz judayam ko'p narsalarni fikr tutamiz. Kichkina kesimlar, oldindan, yondan, bular hammasi biz aytamiz minimal yondashish operatsiyalar. Minimal access. Minimal Да. access surgery. Да. Из малых доступов, да? Да. Minimal invaziv o'pka, yurak mashinani ishlatmaslik tariqasidan biz albatta uni aytolmaymiz. Ammo lekin shunaqa bahslar ketyapti akademik adabiyotlarda. Hozirgi fikr bu minimal yondashish, minimal access surgery, bu qabul qilingan atama. Yurak, o'pka mashina deganingizda endi ko'proq bizda uni sun'iy qon aylantirish apparati deb bilishadi. AIK, apparat AIK. Даже bir xil odamlar AIK deb bilishadi uni. Да, к сожалению, операция все равно же травма. Травма, да, И чем меньше травму делаешь, тем легче. Еще помогает анестезия, анестезиологи тоже добавляют то, что человеку легче, намного легче. Doktor Muslim aytganda mini invaziv chet el adabiyotlari aytilishi bo'yicha bizlarni qilayotgan off pump это и есть мини-инвазив. Даже он вот самая мини-инвазивная операция получается. Aorta koronar shuntlash amaliyotini sun'iy qon aylantirish apparati ishlatmagan holda, ya'ni ishlab turgan yurakda deymiz. Patsient tezroq uyg'onadi, tezroq reanimatsiyadan chiqib ketadi. O'sha holatlar off pump agar ekspert qo'lida bajarilsa, siz aytgandek, bizlarni ishimiz yengillashib, уже haqiqiy mini инвазивный operatsiya bo'lyapti, yengillashtiryapti ahvolni, tezroq normal hayotga qaytadi odam. Qisqacha aniq aytadigan bo'lsak, minimal invaziv va oddiy operatsiyani farqi faqat kesishda emas, shu ya'ni sun'iy qon aylantirish apparatini ishlatmaslikda yo imkon boricha uni, nima deydi, qisqa muddatda yoki щадящий rejimda deymiz ishlatish yo'llari va ana shu kichkina kesish, katta to'sh suyakni kesmasdan qovurg'a orasidagi o'ng chap tarafdagi har xil tarafdan operatsiya qilsa bo'ladi. Asosiy farqi nimada? Bemorlarni reabilitatsiya davri qisqaradi. Eng asosiy shu. Oddiy стандартный deymiz, to'sh suyak kesib operatsiya qilinadigan bo'lsa, bemor o'rtacha 3 oyda ishga chiqadi. Bir yilgacha taxminan qo'l bilan bog'liq anavi shtanga ko'tarish, подтягивание deymiz, sport qilolmaydi. Но, по крайней мере, ishga chiqa oladi 3 oydan keyin. Minimal invaziv operatsiyadan keyin taxminan o'rtacha bundoq qaraydigan bo'lsak, literaturada yoki mana bizni o'tkazgan bemorlarda taxminan bir 3 haftadan keyin ishga chiqa oladi. Hozirgi odamlarni asosiy muammosi vaqti yo'q kasal bo'lishga. Doktorga kelsa ham juda katta talablar bilan kelishadi. Ya'ni manga operatsiya qilish kerak, lekin man, nima deydi, mana shuncha vaqtim bor, shu vaqt ichida qilib, man уже hech narsa bo'lmaganda yana qaytib ishga chiqib kelishim kerak deb talab qo'yadi. Bu ham biz uchun, как, nima deydi, bir stimul va mana shu talab, odamlardan kelayotgan talabga biz ham moslashib, mana shu minimal invaziv protokollarni kirgizyapmiz o'zimizni клинический praktikamizga deymiz. Va undan tashqari mana Rahim Erkinovich, anesteziolog reanimatsiyani rahbarlari, ERAS protokollar deymiz, ya, nima deydi uni qisqacha aytganda? Early recovery after surgery. Yeah. Bemorlarni nima deydi, juda tez reabilitatsiya davrini qisqartirib, oyoqqa turg'izib, normal hayotga qaytarish protokollar. Bu faqat xirurgik texnika emas, balkim anesteziolog reanimatologga ham ko'p narsa bog'liq. Endi bu командная работа. Ikkita komanda yaxshi ishlasa, endi buni anesteziolog o'zi hal qilmaydi baribir. Kardioxirurg bu protokollar hamma biladi. Protokollar asosida komandani konsensusi hisobga olinib, keyin patsient ertaroq ekstubatsiya qilinyapti hozir bizda o'zimizda. Agar hamma tomondan yaxshi bajarilsa operatsiya, asoratlari kamaytirish uchun tezroq даже operatsion stolda ekstubatsiya qilamiz. Doktor Krayev bilan bu haqda gaplashuvdik. Да, Саша, мы как раз между этими по минимально-инвазивным затронули Fast. ERAS, Fast Track протоколы. Вы можете что-нибудь добавить по этим вот, Конечно. То, что мы вашей делаем практике, да. здесь. ERAS, я не знаю, это, знают ли ERAS, это Expedited Recovery After Surgery. Да. Можешь перевести? Экспедированная реабилитация после хирургии. И это состоит из двух моментов. То, что хирург помогает человеку и телу легче, и анестезиолог помогает тоже телу и человеку легче. И в Америке идут все протоколы, мы сейчас как раз развиваем. И я очень рад был увидеть, что здесь эти протоколы уже встают, Да, мы уже пользуемся этим используются. протоколом. Так что даже Спасибо. Быстрее, чем в Америке, здесь эта адаптация идет. Asosiy narsa bu yerda shu operatsiyadan keyin bemorni maksimal qisqa davrda normal hayotga qaytarish kerak. Bemor o'zi nafas olishi kerak, es hushda bo'lishi kerak, nafas bo'lishi kerak, o'zi olishi kerak, tez oyog'iga turishi kerak. Qancha shu davr qisqa bo'lsa, shuncha tez tiklanadi. Mana bizni, masalan, bizni markazda uzog'i bilan o'rtacha 1-2 soat ichida apparatdan bemorlar uziladi, nafas olishi, reanimatsiyadan ventilyator. Ba'zan bemorlar уже amaliyotxonada amaliyot oxiriga borib uyg'onishadi, уже operatsion stolda ekstubatsiya qilamiz, ya'ni apparatdan o'chirib, уже es hushida o'zi nafas olgan holda reanimatsiyaga o'tadi. И uzog'i bilan bir kundan oshmaydi reanimatsiyada. Ertasi kuni. Ertasi kuni uzoq bilan bemor уже bo'limda 5-6 soatda уже oyoqqa turg'izib, imkon boricha harakat qildirishga, nima deydi, yurishga harakat qilamiz. Muslim Husaynov, sizni bir какой tajribangiz bormi shunaqa Rahmat, ERAS rahmat. to'g'risida? Savolingiz uchun rahmat. Biz markaziy gospital bo'lib turib, St Thomas Hospital London markazida joylashgan bo'lib, biz pioner hisoblanamiz. Shu birinchi bor ERAS programmani, dasturini biza qo'lga kiritdik o'tgan yili. O'tgan yilidan boshlab vaqtli ekstubatsiya, vaqtli mobilizatsiya, operatsiyadan keyin 3-4 soatdan keyin bemor o'zi stulda o'tirib, gaplashib, nafas oladi hamda naychalar, u drenaj naychali yurak atrofidagi butun qonni drenaj qilib turib, keyingi ertalab kuni olib tashlanadi hamda boshqa attachment deymiz, hamma Kateterlar. Kateterlar, hamma kateterlar qo'llaridan, bo'yinlaridan hamma 1-2 kunda olib tashlanadi hamda bemor 4-5 kun ichida uyga qaytadi. Shu bizada muvaffaqiyatli programma biz qo'lga kiritdik. Цель одна – помочь пациенту. Но, как говорится у нас, искусство долго, жизнь короткая. Поэтому чем больше обмена, тем лучше, помогает и нам, и всем. Да. А в среднем на какие сутки после операции, вот коронарного шунтирования, пациенты вот в Америке в среднем уходят домой? Да, было, конечно, то, что 2 дня был в интенсивной реанимации, потом еще 5 дней в госпитале, примерно неделю. Сейчас уже один день в интенсивной реанимации, следующий день уже нормально Палате. Реанимацию, Мгм. И день четвертый, пятый уже домой. Муҳсин Husinovich, Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. Bizada ham xuddi shunaqa, 4-5 4 kun judayam fast track deyiladi. Judayam tezkor yo'llanma bo'yicha. Juda anavi занятый anaqa odamlar uchunda judayam vaqti kam Katta ishlaydiganlar uchun. Ayniqsa yoshlar, oldingi kasalliklar ko'p bo'lmagan, masalan, buyrak kasalligiga duch kelmaganlar, hamma ko'rsatkichlar yaxshi, optimal bo'lgan zahotida, hamma qon tahlillari normaga kelgan zahotda biz albatta выписка yoki shu kasalxonadan chiqarish tavsiya beramiz. Yana bir qisqacha qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchi edim. Bu juda действительно bu muhim narsa. Mana buni reabilitatsiya deymiz. Reabilitatsiya ya'ni amaliyotdan keyin tiklanish. Но preabilitatsiya degan yana narsa bor. Preabilitatsiya bu hozir oxirgi mana shu trendlardan bittasi. Bemorni amaliyotdan oldin 1-2 hafta oldin qiladigan ishlarimiz ham bor. Дыхательная gimnastika deymiz, o'pkasini тренировка qildiramiz, muskullarini ozgina тренировка qildiramiz. Qanaqadir ham kamchiliklari bo'ladigan bo'lsa, diabet, boshqa analizlarda muammo bo'ladigan bo'lsa, hammasi to'g'rilaymiz. Ya'ni qancha bemor qanchalik saqlangan holda, analizlari yaxshi bo'lib, qancha yaxshi holda amaliyotga kirsa, shuncha u osonroq o'tadi va shuncha tezroq tiklanadi. Shuning uchun operatsiyadan oldingi davr ham judayam muhim. Ba'zan shunaqa holatlar bo'ladi, kelishadi, amaliyot qilishimiz kerak. Mani hozir shu vaqtim kamroq edi, shu ertaga tezroq qilib bera olmaysizlarmi, boshqa deb deydi, lekin analizlar boshqadan qarab chiqsak, tayyor emas bemor. Asorat bo'lishi imkoniyati kattaroq, tiklanish sal cho'zilib ketishiga. Bu holatda ba'zan mana shunaqa tushunmovchilik bo'lib qoladi. Imkon boricha shularni tushunishga harakat qilamiz. Bu o'yinchoq narsa emas, yurakda birinchidan amaliyot, operatsiya qilish. Shuning uchun bunga qancha jiddiy tayyorgarlik qilib kirsak, shuncha yaxshi natija bo'ladi, yengil kechadi va operatsiyaning xavf xatarlari kam bo'ladi. Hozirgi kunda, masalan, bu mani fikrim, masalan, yurak muammosi bo'yicha chet elga chiqish hech ehtiyoj yo'q. Hamma amaliyotlar deyarli O'zbekistonda hozir bajarilib kelmoqda va natijalari shu o'rta dunyo уровень da deymiz, среднемировой уровень da hammasi как бы o'sha уровень da turibdi. Bunaqa juda katta bir farq yo'q. Муҳсин Хусейнович, как вы думаете насчет есть ли необходимость в медицинском туризме сейчас для вот жителей Узбекистана? Bu judayam qiziq savolki, chunki медицинский turizm, u medical tourism deymiz, hamma davlatlar foyda oladi, benefit oladi. Shu narsa ko'p mamlakatlarda o'ta rivojlangan. Mani fikrimcha, O'zbekiston nahotki o'zini bemorlarni, aholisini tashqariga, xorijga jo'natmasdan turib, hattoki bemorlarni turli turli mamlakatlardan jalb qilish shart, chunki resurslari bor O'zbekistonda. Mana hozir private care deymiz, bu xususiylashtirilgan klinikalar, gospitallar ochilmoqda. Man oxirgi, keyingi 10 yil vaqt mobaynida kuzatib turibmanki, judayam keskin progress kuzatildi. Rivojlanish. Rivojlanish hamda judayam olg'a surildi standartlari, hattoki Yevropa, Amerikaga to'g'ri keladigan standartlariga. Shuning uchun man hech qanday shubham yo'q, O'zbekiston kardioxirurgiyasi hozirgi zamonda judayam rivojlangan. Albatta, kimdirni tanish bilishlari bo'lishi mumkin xorijda, Rossiyada, Hindistonda, kimnidir ma'lum bir gaplashilgan договор bo'lishi mumkin. Ularga albatta hech qanaqa turtki yo'q, bemalol Yevropaga, Isroilga, Amerikalarga borib kelishadi. Ammo lekin hozirgi mani shaxsiy fikrim, O'zbekiston kardioxirurgiyaga kelganimizda judayam yuqori saviyaga kelib qoldi. Va hattoki biz endi ilgari bu yerdan, O'zbekistondan ko'p, juda ko'p odam chetga chiqqan bo'lsa, hozir manimcha, mana hozir juda ancha harakat bo'lyapti. O'zbekistonni shu медицинский хаб ga aylantirish, ya'ni endi atrofdagi davlatlardan bemorlarni O'zbekistonga jalb qilib, bu yerda nima edi, ularga shu anavi medik yordam berish. Но я хотел добавить то, что туризм вообще в Америке почти нету. Медицинского туризма. Почти нету. А зачем туризм нужен, если как что-то в стране нет, тогда надо ехать в другую. Но здесь, в Узбекистане, все развивается, то, что уже все здесь есть. И туризм — это сложно. Сложно финансово, потому что больше денег стоит, надо семья еще, чтобы в гостинице, еще что-то. А во-вторых, все-таки ты становишься чужой человек в чужой стране, душа и тело вместе. Так что где душе легче, там и реанимация легче. Плюс еще семья, твой дом, семья с тобой смотрит, молится, это все помогает. То, что когда туризм, то там уже в другой стране, в другой среде, это уже становится сложнее. А третье, это если затруднения какие-то есть, то дома уже твой доктор тебя знает, твой доктор тебя любит, поможет быстрее и меньше будет проблем. А тот, который в какой-то стране, даже вы уехали, уже все забыл. Да, я поставил это видео. Уже другая Чтобы часть. Люди видели, это клапан митральный, лечится через камеру, так что все видно на камере. И то, что разрез маленький, только разрез, чтобы вошел камера. И во-вторых, хирургу тоже легче, потому что теперь все видно, хорошо видно, оптика очень хорошая, видно клапаны, все прямо перед тобой, и можно больше детально, все нюансы очень хорошо видно, так что это помогает хирургу, помогает пациенту, и получается, результаты из-за этого лучше. И уже много на это научных работ. Так что Вот. получается, в Вот. основном открытие, чтобы Qovurg'a много orasidagi kesish, qovurg'a orasidagi kesish, bu hozir rasmdacha katta bo'lib ko'rinib turibdi. Taxminan mana shunday 3-4 santimetr orqali И kesish. это пациенту нужно было заменять клапан, так что должна быть доступ, чтобы клапан вошел. Да. Bu haliyam tajribalarda kattaroq anaqa nimaga desa, yurak ichiga katta klapan qo'yish kerak edi. Shuning uchun sal katta kesish uchun majbur bo'lgan. Odatda mana эндоскопический operatsiya deymiz, agar bizni do'stlarimiz uchun kichkina sharh o'tib ketaman. Mana bu narsa kamera. Shu kamera orqali yurakni u ichkarida bo'layotgan narsalarni, ya'ni ko'zi bilan qarashga xirurg ko'ruvchisi ko'ra olmaydi. Shu kamera orqali, ya'ni katta televizorga sakkizta, sakkiz, восьмикратный зум deymizda, sakkiz Karra. barobar kattalashtirilgan картинка orqali yurak ichidagi mana shunday boyagi можем еще раз поставить вот этот клапан? Ну, это здесь У слишком. меня есть фотография, получается, когда вот, Вот этот если клапан. с раком Дальше. Рука ставится, потому что примерно получается вот такого размера, прямо только чтобы клапан вошел. Но если не надо клапан заменять, тогда еще меньше. Можем, да, вернуться на вот этот На видео. Предыдущую презентацию с минимальным клапаном. Ага. Это видео, да, Предыдущее у меня видео, да. идет. Разные инструменты. Mana bu hozir yurakni ichida, mana bu ko'krak qafasini ichida bo'layotgan narsa. Mana bu instrument 3 millimetrlik instrument. Shunaqa kichkina narsani hozir mana qarang, 8 barobar kattaytirilgan картинка orqali operatsiya qilganda bu anavi точность operatsiya deymiz-ku, juda oshadi. Ya'ni eng mayda narsalarni anonday katta qilib ko'rasiz kamerada va ana shu juda kichkina strukturalarda juda точный operatsiya qilish imkoniyatini beradi. Juda puxta, puxtalik. Что сейчас показывали. Если опять идти вперед. Здесь вот проблема сейчас в Узбекистане, проблема ревматического клапана. Mana bu mitral klapan hozir ko'rayotganimiz. Mana shu mitral klapanda hozir amaliyot ketyapti. Mitral klapan mana bu yerda qanaqa hozir katta qilib ko'ryapmiz ekranda. Xirurg mana xuddi shunday qilib katta qilib ko'rib, mana 3 millimetrlik kichkina instrumentni ishlayaptilar. Mitral klapan taxminan mana shunday bir diametrda bir 3 santimetr chiqsa agar, mana shundoq strukturani bu katta увеличение da juda точный qilib operatsiya va. Ana shu operatsiya qilingan joyiga mana bunaqa to'sh suyak katta kesish emas, balkim mana shu qovurg'a orasi kichkina 3 santimetrlik kesish orqali bo'layotgan narsalar. Стараемся всегда сохранить клапан, но когда ревматический, это не получается, потому что слишком много проблемы с этим клапаном, надо только заменять. Так что сначала вырезается разный человек разного размера клапана, нужно, чтобы размер подошел, и после того, как размер походится, тогда новый клапан зашивается. Да, mana u sun'iy klapan qo'yish jarayoni bu hozir. Mitral klapan o'zi shikastlangan, revmatizm sabab bilan shikastlangan mitral klapan olib kesib olib tashlandi. O'rniga mana bu oq ko'rayotganingiz sun'iy mexanik protez, klapan protezi qo'yilmoqda. Mana bu shunaqa yurakni ichidagi katta operatsiyalarni mana shunaqa kichkina kesish orqali, bu juda yuqori texnologiya, yuqori saviyadagi texnologiyalar, 3D, 3D texnologiya kerak. Mana shunaqa endoskop специальный. Bu narsani bizni markazda ham bu operatsiyalar yo'lga qo'yilgan. Biz ham mana shunaqa amaliyotlarni hozir O'zbekistonda bajarib kelmoqdamiz. Да. Пациенту показать 3D сложно, потому что нужны специальные очки. Но это тоже типичное. Вот. И потом сердце закрывается. Это операция 30 минут. Операция 30 минут. И И на третий день он уже может домой уходить На третий иногда. день уже, да. Настолько быстро они восстанавливаются после таких операций. Всё, да. Часть изменять клапана 30 минут, на все общее час-полтора. Если начинаешь рано утром, уже быстро, можно уже к обеду, уже труба достается, уже человек сидит. Pasha akamizni anaqalar juda, nima deydi, grafik juda плотный. Hozir yana дальше мероприятия lari bor. Shunga bularga endi bo'lmasa bugunga yakunlasak. Hurmatli do'stlar, bugungi mana podkastimizni yakunlamoqdamiz. Agar sizga qanaqadir ham savollar yaxshi tushuntira olmagan bo'lsak, agar qandaydir ham savollar paydo bo'lgan bo'lsa, bemalol kommentda bizga savollaringizni yozib yuborishingiz mumkin. Biz ularni imkon qadar tez 1-2 kun ichida javob berishga harakat qilamiz shu yerni o'zida, yoki balkim bir keyingi podkastlarimizni ana shu sizni qiziqtirgan temaga bag'ishlab alohida yana balkim bitta передача qilamiz. Bu orada bizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz, aziz mehmonlarimizga katta rahmat, minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Большое спасибо за то, что Да, спасибо за приехали в Узбекистан, не пожалели своего времени. Дважды по неделе побывали в нашем центре, за то, что обменялись с опытом, за приятные моменты общения, обмена опытом. Муслим Хуздинович, большое спасибо за то, что тоже не пожалели своего времени, прилетели, несмотря на свой график, в Узбекистан и помогли наладить еще одну мини-инвазивную процедуру.